Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida yo'llarda inson xavfsizligini ta'minlash chora-tadbirlari yuzasidan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Dunyoda kechayotgan bugungi globallashuv va texnik taraqqiyot barcha sohalarda, jumladan avtotransport tizimida ham o'z aksini topayapti. Yil sayin zamonaviy avtomobillar soni va turining ortishi, yo'llardagi tirbandlik buni yaqqol ko'rsatib turibdi. Tanganing ikki tomoni bo'lgani kabi avtotransport vositalarining ko'payishi yaxshi, qulaylik ortmoqda, ammo uni boshqarish tizimidagi aniqrog'i yo'llarda xavfsizlikni ta'minlash, yo'llar chorrahalarining yaroqlilik holati, yo'l belgilari, avtotransport vositalari haydovchilarga qo'yilgan talablar, yo'l qoidalari bo'yicha soatdek aniq ishlaydigan mexanizmning yo'qligi tufayli ko'plab muammolar yuzaga kelmoqda. Eng achinarlisi, yo'l transport hodisalari, avtohalokatlar sonining ortishi ko'plab insonlarning hayotiga zomin bo'lyapti. Ana shunday noxush holatlar pandemiya xavfidan ham oshib ketayotgani albatta barchamizda tashvish uyg'otmoqda. Shuning uchun ham prezidentimiz bu galgi selektor yig'ilishida yurtdoshlarimiz hayoti va sog'lig'iga tahdid solayotgan ana shunday dolzarb masalalar, kun tartibidagi juda ham muhim vazifalar tahliliga alohida e'tibor qaratdi. Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha qonunlarimiz ham, ishlarimiz ham qoniqarsizligidan odamlar juda katta e'tiroz bildiryapti. Mamlakatimizda faqat 2021 yilda 10 mingdan ziyod avariya sodir etilib, ularda 9 mingdan ortiq fuqarolar jarohat olgan. Eng achinarlisi, 2,5 mingga yaqin odam, shu jumladan 263 nafar bolalar halok bo'lgan. Bu biz uchun katta fojia emasmi? E'tibor bering, o'lim bilan bog'liq avariyalar Toshkent viloyatida har 100 ming aholiga 21 ta, eng katta Toshkent viloyatida. Jizzaxda 100 ming aholiga 16 ta, Sirdaryoda 15 ta, Navoiyda, Samarqandda 14 tadan, Qashqadaryoda va Namanganda 13 tadan tashkil etib, boshqa viloyatlardan ancha yuqori. Masalan, Popdan To'raqo'rg'ongacha bo'lgan 4P 112 yo'lning 88 km Termiz Dushanbe M41 xalqaro yo'lning Jarqo'rg'on Denov qismi 80 km. A373 yo'lning Yozyovon tumanidan o'tgan 352 km. Samarqand G'ozar yo'lning A378 85 km'da har yili o'nlab odamlar halok bo'lmoqda. Lekin rahbarlar bunga befarq bo'lib yuribdi. Bunday xavfli hudud va avariya o'choqlari har bir viloyat, har bir tuman va shaharlarda ko'plab topiladi. Ayniqsa 2021 yilda Chiroqchida 43 ta bo'lgan, bir yil ichida o'lim bilan. Namangan shahri 42 ta, Yangiyo'l tumani 34 ta, Urgutda 28 ta, Andijon tumanida 20 ta avariyada odamlar hayotdan bevaqt ko'z yumgan. Ushbu tuman va shahar hokimlari, ichki ishlar boshliqlari va prokurorlari ishdan olinib, 3 oy muddat beriladi. Agar ushbu muddatda keskin o'zgarish bo'lib, tizim yo'lga qo'yilmasa, javobgarlikka tortiladi. Shu bilan birga, bunday favqulotdagi holatga nisbatan na oliy majlis, na viloyat, na tuman va shahar kengashlari deputatlarining ovozi qani? Ular nima uchun jim yuribdi? Nima uchun kengashlarda yo'l harakat xavfsizligini biror marta muhokama qilmaganlar? Va talab qilmaganlar. Mani qiynaydi bu masalalar. Faqat prezident aytgandan keyin qilamiz hammamiz. Va unda kengash nima kerak bor? Bu odamlar o'sha qishloqlarda, rayonlarda vafot etyapti-ku. Nimaga hokimlar, ichki ishlar, GAI, transport sohasi rahbarlarining hisobotini eshitib, mas'uliyatini ko'rib chiqmagan? Nima uchun? Shuning uchun bu muhim masala bilan shaxsan o'zim shug'ullanishga majbur bo'ldim. Nimaga desang, hech kimga kerak emas. Bitta odam o'lishi fojia-ku bu, 2,5 mingta bir yilda o'layapti. Jilovni qo'ldan chiqarib yuborgan uchun Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Otaxo'jayev, shuningdek Andijon Zangirov va Samarqand Shayzoqov viloyatlar GAI boshliqlari ishdan olinsin. Bugun do'zda Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarma boshlig'i Sotivaldiyevga so'nggi ogohlantirish, o'ziga qat'iy xulosa qilmasa u ham ketadi ishdan. Tahlillarga ko'ra, avariyalarning 45% haydovchilarning qoidalarini mensimasligi va 10% tajribasizligi, 25% yo'l holati va infratuzilma talabga mutlaqo javob bermasligi, shu men aytgan katta-katta avariya bo'layotgan Namangandagi joylar hammasi.
Abram madde vilayet hakimi uudunu başlığı bilen barıp tahlil kılıp, gerek bosa yerde bulakkan bosa tezlikini kamaytırakkan çaralar korup, yollarda remont kılıp, vah hakaza, hamana saksa buladı ki. 20% piyodalarning qoidalarga amal qilmasligi oqibatda sodir bo'lmoqda. Yuqoridagi muammolarning barchasi ham ijtimoiy, ham iqtisodiy, ham xavfsizlik masalalariga bevosita bog'liq desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Shu bois 2022 yilda barcha hududlarda xavfsiz yo'l va xavfsiz piyoda umummilliy dasturini amalga oshirishimiz zarur. Eng avvalo, bir oy muddatda yo'l harakati xavfsizligi bilan bog'liq hamma qonunchilikni qaytadan ko'rib chiqib, tubdan takomillashtirish kerak. Bo'lmaydi hozirgi qonunchilik. Shu bilan birga yo'l harakati qoidalari ancha eskirgan bo'lib, xalqaro standartlar asosida yangidan ishlab chiqishimiz shart. Hamma qonunchilikka kiritilgan yangiliklar albatta deputatlar, ekspertlar va eng asosiy jamoatchilik bilan bamaslahat ishlab chiqilishi kerak. Bundan tashqari so'nggi paytlarda yo'l harakat xavfsizligi inspektori faoliyatiga qarshilik ko'rsatish, ularni obro'sizlantirish holatlari ko'paymoqda. Urayapti, so'kayapti, haqorat qilyapti. Qonun yo'q. U qanday bechora inspektor nima qilish kerak? Mashinani ustiga haydayapti, unda ham misollar bo'lgan O'zbekiston sharoitida. Yo'q, bironta odam, bironta deputat menga ey, janob prezident, buni o'zgartiraylik, bu adolatsizlik bo'lyapti deb gap yo'q. Erkinlik degan me'yori bo'ladi. Bu erkinlik degani qonunni hurmat qilish degan. Yana bitta eng katta muammo haydovchilarni tayyorlash, malakasini oshirish va ularni imtihon qilish tizimi tubdan qayta ko'rib chiqiladi. Yildan yilga avtotransport vositalari va haydovchilarning soni ko'paygani bilan ularning madaniyati, o'zaro hurmat va bilim tajribasi pasayib borayotganini ham hammamiz ko'rib turibmiz. Bu ham adolatli haqiqat. Bunda avariyalarning 75%ini 35 yoshgacha bo'lganlar sodir etgan. Har yili 500 ming kishi haydovchilik guvohnomasi olgan bilan 25% mashg'ulotlarga qatnashmaydi. Misol uchun 2021 yilda Zarafshondagi MK Zarafshon avtomaktab o'quvchilarining 89%, Farg'ona shahridagi Farg'ona avto kasbining 86%, Urg'utdagi Shohjahon Investning 72% haydovchilik guvohnomasi olish uchun imtihondan o'ta olmadi. Bu degani yerda poraxo'rlik, tizimsizlik, kim o'qitishdi hech kim bilmaydi. Na rayonda hokimi, na viloyat UDSi, biron marta gayini boshlig'i borib, "Ey, kimni o'qityapsan? Menga eng katta narsa o'qitish kerak, madaniyat kerak, sifati kerak" degan savolni birontasi ko'ndalan qo'ymayapti O'zbekiston sharoitida. Qaysi hokim yoki ichki ishlar boshlig'i biron marta avtomaktablarga borgan, ulardagi o'qish jarayoni bilan qiziqqan? Hech kim hech qachon. Shuningdek, viloyat hokimlari va ichki ishlar boshqarma boshliqlari 3 oy muddatda hududlarda o'z tajribasini yaratib, zamonaviy avtomaktab va imtihon markazlarini tashkil qiladi. Ushbu tizim 1 yildan to'liq ishga tushishi shart. Bu masalani oxirgi 5 yilda biror rahbar, birorta tashkilot jiddiy va tahliliy muhokama qilmagan. Bu soha bo'yicha qonunlar, ishlar mutlaqo qoniqarsiz. Yo'l harakati xavfsizligi masalasi izdan chiqib ketgan. Bu odamlarning e'tiroziga sabab bo'lyapti, dedi davlatimiz rahbari. Yig'ilishda qonunchilik palatasi va mutasaddi idoralarga yo'l harakatiga oid qonun hujjatlarini qayta ko'rib chiqib, tubdan takomillashtirish vazifasi qo'yildi. Chunki qo'pol qoidabuzarliklar, ularni takror sodir etish holatlari ko'paygan. Jazo muqarrarligini ta'minlash maqsadida bundan buyon har bir huquqbuzarlik uchun jarima ballari tizimi joriy etilishi belgilandi. Masalan, haydovchi tezlikni oshirsa 1 ball, qizil chiroqda o'tsa 3 ball hisoblanadi. Agar 1 yilda qoidabuzarliklar jami 12 ball oshsa, haydovchi avtomobil boshqarish huquqidan mahrum qilinadi va qayta imtihon topshiradi. Bundan tashqari haydovchilarning javobgarligini majburiy sug'urta qilishda to'lanadigan sug'urta badali miqdorini jarima ballaridan kelib chiqib belgilash tartibi joriy etiladi. Shuningdek, avtomobilni tartibsiz boshqarib, boshqa haydovchilarga xalaqit qilganlik uchun alohida yo'l bezorligi degan yangi javobgarlik turi kiritiladi. Avtomaktablarda o'qitilayotgan kitoblar g'aliz, o'quv dasturi eskicha.
Şu bois bunday maktablarda ta'lim sifatini nazorat qilish vazifasi Ichki ishlar vazirligiga yuklatildi. Avtomaktablar va imtihon markazlariga bo'lgan talablarni qayta ko'rib chiqish, haydovchilikka o'qitish samaradorligi va o'qituvchilarning malakasini oshirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Transport oqimini boshqarishning eng samarali yo'li raqamlashtirish, lekin bu boradagi ishlar yetarli emasligi ko'rsatib o'tildi. Xususan, raqamli boshqaruv Toshkent shahridagi jami 602 ta chorahadan 111 tasida bor xolos. Boshqa shaharlarda esa bunday tizim yo'q. Toshkent shahar hokimligiga poytaxt yo'llarida harakat boshqaruvini raqamlashtirish, 2 yilda barcha chorahalarni raqamli tizimga o'tkazish vazifasi qo'yildi. Hududlarda shunday tizimni joriy etish viloyat hokimlari zimmasiga yuklatildi. Nukus shahri va viloyat markazlarida yo'l harakatini boshqarish va xavfsizligini ta'minlash bo'yicha hududiy konsepsiyalar ishlab chiqish zarurligi ta'kidlandi. Yig'ilishda yo'llar holati va infratuzilmasidagi muammolar ham tahlil qilindi. O'tgan yili yo'l harakatiga oid masalalar bo'yicha aholidan 10 mingdan ziyod murojaat bo'lgan, jumladan transport serqatnov bo'lgan 2 mingdan ortiq chorraha va 10 mingga yaqin piyoda o'tish yo'lagi svetofor yoki boshqa vositalar bilan jihozlanmagan. Aholi punktlarida 15 ming kilometrga yaqin piyoda va velosiped yo'laklar yetishmaydi. Bundan tashqari, yo'l belgisi va ko'rsatkichlarining yarmi eskirib ketgan. Viloyat hokimliklariga qarashli yo'l belgilari va svetoforlar o'rnatishga mas'ul korxonalarning ko'p texnikasi eskirgan. Endi bu korxonalar o'sha hududdagi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tasarrufiga o'tkazilishi belgilandi. Viloyat va tuman markazlarida yo'l belgilari, svetofor va yoritgichlar o'rnatish, chiziqlar chizish, piyodalar yo'lagini belgilash, umuman yo'llarni tartibga solishga faqat yo'l harakati xavfsizligi tizimi mas'ul bo'ladi. Bu ishlarni moliyalashtirish uchun bu tizimda xavfsiz yo'l va xavfsiz piyoda respublika va viloyat jamg'armalari tashkil etiladi. Bundan tashqari, yo'l belgilarini ishlab chiqarishda avtoyo'lning monopoliyasi bekor qilinadi va ushbu sohaga tadbirkorlar jalb qilinadi. Davlatimiz rahbari ko'chalardagi harakatni haydovchi va piyodalar uchun qulay tashkil qilish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Yo'llarda tartib qoidalar ilm bilan hamohang bo'lishi kerak. Yirik shaharlardagi markaziy ko'chalarda tezlik cheklovlarini oqilona belgilash lozim. Jumladan maktab va bog'chalar oldida tezlik soatiga 30 kilometrdan oshmasligi shart. Ayrim gavjum ko'chalarda esa hozirgi 70 kilometr soatdan 60 kilometrgacha tushirish zarurati bor, dedi Shavkat Mirziyoyev. Shu bois sohaga ixtisoslashgan ilmiy amaliy markaz tashkil etish vazifasi qo'yildi. Yig'ilishda muhokama qilingan masalalar yuzasidan soha mutasaddilari, hokimlar so'zga chiqdi. Prezidentimiz boshchiligida yurtimizda yo'l transport hodisalarining oldini olish borasida nihoyatda tanqidiy ruhda video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Men avvalambor barcha ichki ishlar xodimlari nomidan hurmatli prezidentimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirmoqchi edim, chunki bu ko'p yillardan beri ichki ishlar tizimida aynan yo'l harakat xavfsizligini olish borasidagi faoliyatida yig'ilib kelgan ko'plab muammolar mavjud edi. Mana shu muammolarning barchasini, yechimini, uni sabablarini va uni bartaraf etish chora-tadbirlarini bandma-band, bosqichma-bosqich hurmatli prezidentimiz bizga ko'rsatib, o'zlari hammasini belgilab berdilar. Birinchi o'rinda hurmatli prezidentimiz aynan shu ta'lim tizimiga juda qattiq e'tibor qaratdilar. Aynan avtomaktablarimizdagi holat, ularning hozirgi talabga umuman javob bermasligi to'g'risida qat'iy tanqidiy fikrlar bildirdilar. Bu borada prezidentimiz bizga birinchi o'rinda topshiriq berdilarki, aynan barcha mavjud avtomaktablarni taftishdan o'tkazish, ularning mavjud infratuzilmasini o'rganib chiqish va Vazirlar Mahkamasining qarorini ishlab chiqqan holda ularga bo'lgan talablarni jahon standartlariga mos ravishda to'ldirish va shunga talabga javob beradigan avtomaktablargina ta'lim tizimida qolishini aytib o'tdilar. Undan tashqari mana shu avtomaktablarda o'quv tizimi oldin masalan 2 yil, 3 yil, eng kamida 6 oy agar haydovchilik guvohnomasi olishga o'qilgan bo'lsa, hozirgi kunda bu o'qish tizimi bor yo'q 3 oy va 277 soatdan iborat. Buni ko'rib chiqish bo'yicha qattiq topshiriq berdilar. Yo'l transport hodisalarining oldini olish bo'yicha yuqori ko'rsatkichlarga ega bo'lgan davlatlarning tajribasini o'rgangan holda yangi, mutlaqo yangi ta'lim tizimini joriy qilish bo'yicha topshiriq berdilar. Yo'l harakati qoidalarini buzishga nisbatan choralarni kuchaytirish, ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeks yoki jinoiy javobgarlik to'g'risida kodekslarga ham o'zgartirishlar kiritish va shu bilan bir qatorda
Aynan yol hareket kodlarını buzuşunun ballik tizimini yaratış masalları hem korup çıkıladı. Bundan taşkar hürmatı prezidentimiz aynen bana şu tezlikini aşırış borasında ham o'z fikirlerini bildirip o'tdilar. Toshkent shahrida tezlik 60 km soat qilib belgilanadi. Va undan tashqari yurtimizda barcha maktab va bog'chalar oldidagi tezlik 30 km soat qilib belgilanib, 300 metr doirasida mana shu yo'l harakati qoidasi amal qiladi. Yo'l bezorligi bo'yicha alohida demakki ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksda modda belgilab beriladi va uni javobgarlik masalasi ham belgilab beriladi. Bundan tashqari hurmatli prezidentimiz so'nggi yillarda yo'l harakati xavfsizligi xodimlari, umuman ichki ishlar xodimlariga nisbatan bo'layotgan qarshiliklar, o'z xizmat vazifasini bajarish davrida ularning xizmat vazifasini bajarishga to'sqinlik qilish holatlari, ularga tan jarohati yetkazish qolaversa, shunday holatlar ham bo'lganki, xodimlar ustiga o'z avtolovini haydab yuborish holatlari ham juda achinarli hol ekanligini ta'kidlab o'tib, bunga nisbatan ham javobgarlik masalasini qat'iylashtirish bo'yicha ko'rsatmalar berdilar. Bugungi video selektor yig'ilishida ko'tarilgan masala jamiyatimiz uchun naqadar dolzarbligini prezidentimiz tomonidan ta'kidlandi. Ya'ni yo'l harakatini tashkil qilishda fuqarolarimizning xavfsizligini yo'llarda xavfsiz hudud yaratish bo'yicha prezidentimiz shaxsan o'zlari shu narsaga e'tiborlarini qaratib, qanchalik dolzarbligini, mavjud kamchiliklarni bartaraf qilish yo'llarini, mexanizmlarini aniq belgilab berdi. Birinchi navbatda ta'lim tizimiga ahamiyat berib, haydovchilarimizni tayyorlash, haydovchilarimizga haydovchilik guvohnomasini berish tizimini takomillashtirish, ya'ni litsenziya berish tartibini qayta ko'rib chiqish to'g'risida ko'rsatma bo'ldi. Ya'ni o'quv tashkilotlarini moddiy texnik bazasi, transport vositalari hamda o'quv metodika qo'llanmalarini Ichki ishlar vazirligi akademiyasi tomonidan ishlab chiqarilishi, litsenziya berish shaxsan Ichki ishlar vaziriga topshirish to'g'risida ko'rsatma bo'ldi. Bu to'g'risida normativ huquqiy hujjatlar ishlab chiqiladi hamda o'quv tashkilotlarini tartibga zudlik bilan tartibga solish to'g'risida ko'rsatma berildi. Shu kunga qadar viloyat hokimliklari qoshida bo'lgan maxsus o'rnatish hamda foydalanish bo'linmalarini Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi tasarrufiga o'tkazish bu tashkilotlarga vakolat berib, bu tashkilotlarga yo'l harakatini tashkil etish bo'yicha vositalar, ya'ni yo'l belgilari, yo'l ko'rsatishlari, yotiq chiziqlar va boshqa elementlarni ishlab chiqish hamda o'rnatish vakolatini berdilar. Eng muhimi bu tashkilotlarni mablag'i bilan birga berdilar. Ya'ni kuch vositalar, texnika sotib olish, zamonaviy texnologiyalarni olib kirib, ilmiy yondashuv bilan ijrosini ta'minlashimiz lozim. Barcha shu sayt harakatlari uchun muhtaram prezidentimizga Ichki ishlar vazirligini shaxs tarkibida minnatdorchilik bildiramiz. Prezidentimiz shu bilan birgalikda Senatga va Qonunchilik palatasiga shunday topshiriq berdilarki, 3 oy ichida komissiya tuzib, shu komissiya tomonidan avtomobillarni shahar hududda tezligini 60 kilometrdan oshmaslik to'g'risida o'rganib, agar shu to'g'ri keladigan bo'lsa qonunchilikka kiritish, o'zgartirish kiritish masalasini qo'ydilar. Bu haqiqatda juda to'g'ri fikr bo'lgan, chunki Yevropa mamlakatlarining juda ko'pida ham 60 kilometrdan yuqori tezlikda bo'lish taqiqlanadi. Chunki dunyo miqyosida o'tkazilgan ekspertlar xulosasida ko'rsatilgan 70 kilometr tezlikda kelib urilganda shaxs hayotdan ko'z yumishi mumkin. 60 kilometr tezlikda kelib urilganda esa bu inson hayoti saqlab qolinishi mumkin. Shuning uchun ham bu o'ta muhim vazifa va to'g'ri. Buni uchun barcha senatorlarimiz va Qonunchilik palatasi deputatlari ham o'zlaridan zarur bo'lgan barcha ishlarni tashkil qilishib, shu ko'rsatilgan muddatda buni albatta qonuniy yechimini topishga harakat qilinadi. Bundan tashqari prezidentimiz yana bir yangilikni aytdilarki, masalan, yo'l harakatini qatnashchisi, haydovchi bironta qoidani buzgan bo'lsa, masalan, tezlikni oshirdi yoki qizil chiroqda o'tib ketdi yoki yo'lovchini piyodani o'tkazib yubormadi yoki to'xtash taqiqlangan joyda to'xtadi, shunday holatlarda har biriga ball shtrafini qo'yish masalasini ko'rsatib o'tdilar. Shu 12 ballga yetgandan keyin o'sha haydovchiga nisbatan masalan 1 yilga qadar uni haydovchilik guvohnomasidan mahrum qilish masalasi qo'yiladi. Bundan tashqari mahalliy kengashlarga ham masalani qo'ydilar. Mana qator viloyatlar hokimlarini eshitib turib, bularga ham asosan nafaqat transport masalasida,
sohalarga baxtı. Belki avtomobil yollarını ham talep derecesiye keltiriş bularını daimi nazaratta buluş gereğine. Mana şu avtomobillerde okutuşga tayarlaydıgan, okuçların tayarlaydıgan halatlarga barcha şaraitlerde yaratıp veriş gereğine ve bu daim şu hakimlerimizi nazaratlarda buluş gereğine doğrusu ham tapşırık verdiler. Өткен жылы бір айда 20 жол транспорт хадисесі жүз берген болса, осы биыл бір айда 6 жол транспорт хадисесі жүз берді. Президентіміз республика аймағында жүз беріп отырған жол транспорт хадиселерін онда жол әрекеті қағидаларына мойынсынбай отырған айрым пұқаралар хақында да айтып өтті. Бұл жерде таза тәртіп енгізілді. Мәселен, айтып өтетін болсақ, транспорт басқарушы тезлікті арттырса, мәселен, 2 балл. Yamasa kızıl çıraktan ötüp etse 3 bal. Mine üstünde terzide oluma 12 baldan ötüp etse avtotransport kuralının baskarından mahrum bolatını aytıldı. Bundan dolayı transport baskaruçlarının job gerçliğinin mecburi kamsılandırıda töleniyetinin kamsılandırı tölemin jerime ballarına kelip çıkıp belgülü tertibi yengizletini aytıldı. Sonunda ya balılar bakşasının etrafında yamasa mektep oku orları etrafında автотранспорт құралын тезлігін басқару сағатына 30-дан аспау. Ал қала ішілерінде бұрын 70 болып белгіленген болса, ендігі жағында автотранспорт құралларын басқару тезлігі 60-дан асырмау тапсырылды. Бұл бойынша біз таза енгізіліп отырған бұл тәртіп бойынша біз жұмысты күшейтеміз. Жол транспорт хадиселерінің кеулсіз хадиселердің алдын алу үшін жұмысты еледі күшейтеміз. Viloyatimizda bugungi kunda 493 ta yo'l transport hodisalari sodir etilgan. Bu esa mana shu hududlardagi ishlarimizni to'g'ri tashkil qilmaganligimiz natijasida joylarda fuqarolarimizning tan jarohatlari, o'lim bilan bog'liq holatlar ko'paygan. Ushbu yig'ilishda prezidentimiz tomonidan haydovchilarni tayyorlash tizimiga juda qattiq e'tiroz bildirildi va haydovchilarni tayyorlash tizimini nazorat qilish va unga litsenziyalar berish, ularning ishini nazorat qilib tashkil qilishni Ichki ishlar vazirligi aynan shaxsan vazirni vakolatiga berdi. Xuddi shunday bugungi kunda viloyatimizda 51 ta haydovchilarni tayyorlash hamda 19 ta kollej va maxsus maktablarda o'qitish tashkil etilgan. Biz ham bugun bu topshiriqdan kelib chiqib, ushbu maktablarni haydovchilarni tayyorlashga to'liq talabiga javob berish bermasligini qayta o'rganib chiqilib, Ichki ishlar vazirligiga bizlar takliflarimizni beramiz va bu yerda sifatli haydovchilarni tayyorlash bo'yicha barcha ishlarimizni amalga oshiramiz. Bugungi selektorda qo'yilgan bizlarga qo'yilgan vazifalar va tanqidiy muhokamalarni to'g'ri xulosa chiqarib, viloyatda har bir fuqaroni xavfsiz harakatlanishi, ularga sifatli xizmat ko'rsatish bo'yicha barcha chora-tadbirlarimizni belgilab, berilgan barcha topshiriqlarni viloyat hokimi va joylardagi tuman hokimlari boshchiligida barcha ichki ishlar bo'lim boshliqlari, yo'l harakati xavfsizligi bo'lim va bo'linma boshliqlari boshchiligida to'liq ta'minlaymiz. Yurtboshimiz tomonidan bugungi selektorda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasida yo'l qo'yilgan bir qator kamchiliklar tanqidiy muhokama qilindi. Ushbu tanqidiy muhokamalardagi Surxondaryo viloyatiga tegishli kamchiliklar ham albatta mavjud. 2021 yilda viloyatimizda 389 ta yo'l transport hodisalarida 31 nafar fuqarolarimiz halok bo'lganligi bu albatta achinarli. 22 yilda o'sha 21 yilda yo'l qo'ygan kamchiliklardan kelib chiqqan holda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasida xavfsiz yo'l va xavfsiz piyoda tamoyili asosida viloyatimizda amalga oshirish kerak bo'lgan prezidentimiz topshiriqlaridan kelib chiqqan holda oylik, choraklik, yillik rejalarni belgilab olgan holda mana shu yo'llarimizni infratuzilmasini yaxshilash, piyodalar va transport harakati ishtirokchilari bilan munosabatlarni yaxshilash, haydovchilar tayyorlash, yo'lda sifatini yaxshilash, yo'l belgilari o'rnatish, svetoforlar, piyodalar yo'lakchalarini o'rnatish bo'yicha o'zimizni oldimizda turgan vazifalarni belgilab oldik. Albatta, mana shu amalga oshirilgan ishlar natijasida avariya o'choqlari bartaraf etiladi va transport vositalari harakati uchun piyodalarimizni xavfsiz harakati uchun yetarli shart-sharoitlar yaratiladi. Yig'ilishda 246 ta chorrahalarimizga svetofor qurilmalari o'rnatish, viloyat markazlarini raqamlashtirish, yo'l harakatini boshqaruv tizimini avtomatlashtirilgan tarzga o'tkazish bo'yicha topshiriqlar berildi va albatta shu mahalliy hokimliklar bilan birgalikda hududiy komissiya tashkil qilgan holda kengashlarga takliflar chiqarib, moddiy manbalarini belgilagan holda shu tizimni amalga oshirishni yo'lga qo'yamiz.